O'qchi Yangi Farg'onadan uy so'raganlarga 16 sotixli hovli joy. Oldin ham qo'yganmiz. 11 xona uyi bor. Ayollarni tagi shag'al holatida qo'ygan edik. Hozir tayyor bir chetkalar bostirib berganmiz. 11 ta xona mana shunaqa holatda remontda. Hammasi yangi remontda, taylari, pollari ham baquvvat qilingan. Mana xonalar. Narxini kelishtirib beramiz. Pul zarur, aloqaga chiqinglar. Mana orqada 8 sotik uy solingan, 8 sotik orqadan bunaqa uzumzor mevali bog'lari bor. Ro'parada katta 40 metrli ayvon, burchakda molxonasi bor. Isitish anaqa aqlli katel qo'yilgan.